Sinfdoshlar degan gruppa, ha, sizlarda ham bormi haligi xotira maydonchasi bo'lib ketgan gruppa boru? Hech kim yozmaydi haligi. Bari palonchi palonchiyevalar, zodagonlar to'plangan gruppa. Ishi hokimnikidan ham jinday ko'proq odamlar bitta gruppaga to'planib qoladi-yu. Hech kim yozishi, hali reklama tashlab turadigan bot ham oxiri ukalar to'g'risi ba'zi blogerlar uyatmasa ham men uyatyapman, faqat reklama tashlagan u bu narsa deb turinglar deb yozadi-yu oxiri. Xuddi shu gruppa, u gruppa ochilayotganda ahil bo'lamiz, inoq bo'lamiz, hech qachon tarqalmaymiz, mana shu deb bir-birimizdan xabar olib turamiz deb ochilgan. Ana shundan keyin eski gruppa sotadiganlarga 3 marta sotdik gruppa. Itam bilgan yo'q, to'g'risi. Ikkita gruppani darg'asi oladi haligi tumaniylarda qanaqadir yangilik yo'lib, qotillik yo'lib Telegram gruppalarga, kanallarga tarqab ketsa videolar ashuni tashlab turadigan. U bolalar, qizlar va shu oxirgi martalik opendetga, dadasini erkasi degan niklari borligida yozishgan haligi. O'zbekiston aholisiga Saturn deganda sayyora xayoliga keladigan paytlar bor. Ozodbek Nazarbek qo'shiq aytib yurgan paytlar, ana shunda yozilgan.